Rumma'ya dair navbatdagi masalalarni ko'rib chiqamiz. 7-chi masala. Aylana berilgan. Aylana tashqarisidagi A nuqtadan A va Rumma o'tkazilgan va A nuqtadan aylana markazi orqali to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Bu to'g'ri chiziq aylanani mana bu C nuqtada kesib o'tadi. Aylana markazi O. Mana A va Rumma 3 ga teng. OC kesimi 3 izosida 3 ga teng. Mana bu burchakni toping. Va masalani yechishdan boshlaymiz. Bu yerda masalani yechishda hal qiluvchi rol o'ynaydigan fakt bu mana bu burchakning 90 gradus ekani. Urinma va shu urinish nuqtasi bilan tutashtirilgan radius, urinish nuqtasiga o'tkazilgan radius perpendikulyar bo'ladi. Demak, mana bu uch burchak 90 to'g'ri burchakda uch burchak ekan. Endi mana bu radius bo'lganligi sababli bu ham radius, ikkalasi bir-biriga teng. Demak, bu kesma ham 3 izosida 3 ga teng ekan. Demak, bu to'g'ri burchakli uch burchakning ikkita tomonini bilamiz. Aniqrog'i ikkita katetini bilamiz. Bu holda mana bu burchakni biz topishimiz mumkin. Masalan, tangensdan foydalanamiz. Tangens alfa teng qarshi katetni yon katetga nisbati 3 taqsim 3 izosida 3. 3 tar qisqarib ketsa, 1 taqsim izosida 3 qoladi. Demak, alfa teng 30 gradusga. Alfani topdik, 30 gradus bo'ldi. Endi x ni topish qiyin emas. Bular x va alfa qo'shni burchaklar, ularning yig'indisi 180 gradus, alfa 30 gradusga teng edi. O'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, x teng 150 gradus bo'ladi. Shunday qilib javob x burchak 150 gradus ekan. Navbatdagi masala. Yana aylana berilgan. Aylana tashqarisidagi A nuqtadan A va urinma o'tkazilgan. Urinma uzunligi 12 ga teng. Aylana markazi O. A va O nuqtalar orqali to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Xo'p, mana bu kesma to'g'ri chiziq bu nuqtada kesib o'tyapti. Bu kesmaning uzunligi 9 ga teng. Mana bu kesmani toping. X bilan belgilangan kesmani toping. Va masalani yechib o'tamiz. Agar bu 9 ga teng bo'lsa, u holda mana bu radius ham 9 ga teng bo'ladi. Bundan tashqari, bu yerda eng asosiysi bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumot urinma urinish nuqtasiga o'tkazilgan radiusga perpendikulyar bo'ladi. Ya'ni mana bu burchak 90 gradusga teng. To'g'ri burchak. Demak, A, B, O to'g'ri burchakli uch burchak ekan. U holda biz tomonlariga nisbatan biz Pifagor teoremasini qo'llashimiz mumkin. Mana bu gipotenuza x plus 9 ga teng. Kvadrati teng. Katetlar kvadratlari yig'indisi. 12 ning kvadrati qo'shuv 9 ning kvadrati. Va mana buni hisoblaymiz. 144 bu 81 qo'shadigan bo'lsak 5 225. 225 ga teng ekan. U holda ildiz chiqaradigan bo'lsak x qo'shuv 9 15 ga teng. 225 15 ning kvadrati x teng 15 dan 9 ni ayirsak 6 ga teng. Shunday qilib x kesma 6 ga teng ekan. Navbatdagi masala 9-chi masala. Yana aylana berilgan. Aylana tashqarisidagi A nuqtadan urinma o'tkazilgan. AB urinma. AB urinmaning uzunligi 4 izosida 3 ga teng. A nuqtadan markaz orqali to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Va bu to'g'ri chiziq aylanani mana bu C nuqtada kesib o'tyapti. AO va AB kesmalar orasidagi burchak 30 gradusga teng. Aylananing diametrini toping. D noma'lum. Va masalani yechishga o'tamiz. D ni topamiz. D ni topish uchun uning radiusini topishimiz yetarli. Aylananing radiusini topamiz. Xo'p, mana bu masofani R bilan belgilaylik. Radius R bo'lsin. U holda biz bundan tashqari mana bu burchak to'g'ri burchakli uch burchak bo'ladi. Mana bu burchak 90 gradus bo'ladi. Chunki AB urinma va B nuqtadan tutashtiruvchi OB radius perpendikulyar bo'ladi. Shuning uchun bu uch burchak to'g'ri burchakli uch burchak bo'ladi. U holda biz mana bu uch burchakdan R taqsim 4 izosida 3 teng, ya'ni qarshi katetni yon katetga nisbati tangens 30 gradus bo'ladi. Bu ham teng 1 taqsim izosida 3 ga. Bundan biz R ni topishimiz mumkin.
R teng 4 ekani kelib chiqadi. Ve radiusini topdik. Yani diametrini topish uchun radiusini 2ga ko'paytiramiz. Teng 2 ko'paytiruv 4 teng 8. Demak, aylananing diametri 8 ga teng ekan. 10-chi masala. A nuqta orqali. Demak, mana bu yerda A, B, C uchburchak qaralyapti. Va mana bu yerda aylana berilgan. Aylana mana A burchakka, ya'ni B, A, C burchakka ichki chizilgan. Bu degani aylana burchakning tomonlariga urinadi. Mana A B tomonga Y nuqtada urinyapti, A C tomonga D nuqtada urinyapti. Xo'p, bundan tashqari A B C uchburchakning B burchagi 40 gradus, C burchagi 80 gradus ekan. Demak, bu berilgan. O nuqta orqali to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Bu to'g'ri chiziq B C tomonini mana kesib o'tyapti bir nuqtada. Mana bu nuqtada kesib o'tyapti. Mana bu burchakni toping. A B C D E F bo'lsin. Mana F bilan belgilaylik. A F B burchakni toping. Mana bu burchakni topamiz. Xo'p, endi masalani ichiga o'tamiz. Bu burchakni qanday qilib topamiz? Dastlab biz aylana markazi O nuqta A burchagining bisektrisasida yotishini sezib olamiz. Xo'p, bisektrisada yotadi. Demak, mana bu ikkita burchak bir-biriga teng. Mana bu va mana bu burchaklar bir-biriga teng. A burchagini topa olamiz, chunki uch burchakning ikkita burchagi berilgan. Burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Demak, burchak A qo'shuv 40 gradus qo'shuv 80 gradus teng 180 gradusga. Xo'p, bundan mana buni aytsak 100 gradus qoladi. 40 ni ham o'tkazadigan bo'lsak, burchak A teng 60 gradus. Demak, A burchak 60 gradusga teng ekan. Uni yarmi O nuqta, O markaz bisektrisada yotgani sababli uni yarmi 30, mana bu 30 gradus bo'ladi. Ana endi mana bu uch burchakni biz ikkita burchagini bilyapmiz. Bilamiz. X ni topishimiz mumkin. X qo'shuv 30 qo'shuv 40 teng 180 gradusga. 30 ga 40 70, 70 ni o'ng tomonga o'tkazsak, X teng 110 gradus bo'ladi. Shunday qilib javob X burchak 110 gradusga teng.